Otabek aka, nima deb o'ylaysiz? Target xususiy maktabida nima uchun arab tili o'qitilyapti? Ha, bismillahirrohmanirrohim. Men bu savolingizga sal kengaytirilgan variantda javob bermoqchiman. Ya'ni nafaqat targetda, bugungi kunda O'zbekistonda arab tili nima uchun o'rgatilyapti, nima uchun o'rgatilish kerak va xalqimiz buni qanday qabul qilyapti? Hammamizga ma'lumki, biz Imom Buxoriylarni, Imom Termiziylarni, Al-Xorazmiy, Zamaxshariylarni avlodimiz. Va bu narsa tabiiyki, bizning xalqimizda ularning avlodlari sifatida dinga bo'lgan, arab tiliga bo'lgan, Qur'onga bo'lgan muhabbatimiz biz qonimizda bor. Faqat bu narsa, bilasizmi, yillar mobaynida saqlanib kelindi. Masalan, o'sha mustabid davrlarda, undan keyingi ba'zi bir taqiq qilingan holatlarda bu narsa yashirinib kelindi. Bu narsa bizning qalbimizda, yuragimizda turdi. Mana hozir shunday imkoniyatlar bo'lyapti, shunday erkinliklar bo'lyapti. Bu narsa yana yuzaga qalqib chiqyapti. Xalqimiz yillar mobaynida qalbida yotgan ilmga bo'lgan, arab tili ilmiga bo'lgan muhabbatlarini mana bu hozirgi erkinlik, hozirgi bemalollik vaqtida bilyaptiki, bu narsalarni amalga oshirishlik, bu narsalarni o'rganishlik vaqti kelganligini. Shuni hisobiga ham hozir mana biz kuzatuv natijalarimizda xalqimiz tomonidan arab tiliga bo'lgan, arab grammatikasiga bo'lgan qiziqishlar juda ko'p. Har kuni yangi talabalar kelyapti. Ota-onasi farzandini yetaklab kelyapti. Shu farzandimga o'rgating. Hattoki shunaqa ota-onalar kelyapti, u ota-onalarni xalq taniydi. Ya'ni xalqqa mashhur bo'lgan, xalqni ichida obro'ga ega bo'lgan ota-onalar farzandlarini yetaklab kelib, bizdan iltimos qilyapti, bizga taklif qilyapti. Shu farzandimni o'qitib bering, nima qilsangiz qiling, mana shu farzandim arab tilini bilsin, Qur'on tilini bilsin. Va yana bitta sabab, bilasizmi, bu Qur'on tili bo'lganligi uchun, bu jannat tili bo'lganligi uchun xalqimizda mana shu arab tiliga qiziqish ko'p. Alal xusus bizni targetda arab tilini o'rgatishimizga sababi bizning maqsadimiz eng oliy maqsadlardan biri, ya'ni xalqimizni ma'naviy tarbiyasiga, ma'naviy ongiga hissamizni qo'shligimiz. Bu bizni mana shu arab tili sifatida bir namoyon bo'ladiki, bu til Qur'on tili. Arab tili jannat tili. Tasavvur qiling, bir odamni yaxshi ko'rasiz, bir odamni juda ham muhabbat qilasiz bir odamga, lekin uni tilini bilmaysiz. Unga yaqinlashishni xohlaysiz. U bilan yaqin bo'lishni xohlaysiz. Undan kelayotgan maktublarni o'qishni xohlaysiz, lekin siz u tilni bilmaysiz. Nima qilasiz u odamga yaqinlashish uchun? Yana ham muhabbatingizni izhor qilishlik uchun nima qilasiz? Uni tilini o'rganasiz. Bizi hozirgi xalqimiz ham target ichidagi target tarmoqdagi o'quv markazlarimizni, mana xalqaro maktabimizni maqsadi ham ana shu muhabbatni izhor qilishlikka yordamchi bo'lishlik, ya'ni Allohning kalomi bo'lgan Qur'onni o'qishlikda va uni ma'nolarini, tarjimalarini bilishlikda mana shu muhabbatga biz ham xizmatimizni, hissamizni qo'shmoqchimiz. Va kelayotgan talabalar va ularning ota-onalarining ham maqsadlari shu. Biz ana shu maqsadlarga hamokon holatda harakat qilmoqchimiz. Demak, biz ko'zga ko'ringan islom diniga, ilm fan taraqqiyotiga xizmatini qo'shgan, obro qozongan ulamolarning avlodlarimiz. Tabiiyki, bizni bu qonimizda, medisinskiy tilda aytganda, genimizda bor bo'lar. Mana shu narsa hozir endi qalqib chiqyapti. Hozirgi bu zamonimizda, hozirgi mana sharoitda bu narsalarga keng yo'l qo'yilganligi uchun shu narsani endi biz ko'rsatishni xohlayapmiz. Shu narsaga bo'lgan muhabbatimiz endi mana qalqib chiqyapti. Hozirgi paytda mana shu narsani uddalamoqchimiz biz. Va aynan bizning target o'quv markazlarimiz va maktabimizni arab tilidan o'qishlikka, arab tilini o'rgatishlikka bo'lgan sababimiz xalqimizga xohishini necha yillardan beri xalqimiz xohlab turgan xohishni uyg'ongan, tiklangan muhabbatni biz qayta davom ettirib ketishini ta'minlamoqchimiz. Ularga mana shu Qur'on tilini, arab tilini biz yaqindan ularga o'rgatib, savob ham savobga, ham yurtimizni, millatimizni va dinimizni hissasiga ravnaq qo'yish niyatimiz bor. Otabek aka,
Mana farzand tarbiyasida ota-onalarga biz har xil yo'l-yo'riqlar hozir ko'rsatib kelyapmiz. Mana shu farzand tarbiyasida ozgina bo'lsa ham kaltak bilan, ya'ni ozgina jismoniy urush deymizmi, nima desak bo'ladi. Oldingi davrlarda misol darra qo'yilgan. Bunga shariat nima deydi? Misol to'g'rimi aslida farzand tarbiyasida kaltaklab, urib tarbiyalash mumkinmi? Nima deysiz shu borada? Bu ilm shunday narsaki, bu ilm Allohniki. Alloh o'zi xohlaganiga qalbi toza bo'lgan, jasadini nopokliklardan poklagan, qalbini Allohga bog'lagan, taqvo qilgan, odob bilan yondashgan insonga beradi. Ya'ni bu ilm bu nurdir. Nur tug'yonga ketgan, nopok jasadga, nopok qalbga yuqmaydi. Endi ilm berish, ilm olish masalasida ba'zi bir yo'riqnomalar bor albatta. Avvalo bizi dinimiz, islom dinimizni lug'aviy ma'nosidan kelib chiqadigan bo'lsak, bu tinchlik, salomatlik, yaxshilik din. Avvalo yaxshilik bilan, yaxshi gapirib, tushuntirishlik bilan ana shu har bir talabani fe'lidan kelib chiqib turib, holatidan kelib chiqib turib muomala qilish kerak. Lekin ba'zi holatlarda shunaqa holatlar bo'ladi. Yosh bolalarda ko'proq bo'ladi bu narsa. Tushunishlikni xohlamaydi. Tushuntirsangiz tushunmaydi. Bu vaziyatlarda endi Rasulullohning hadislari esga keladiki, farzandingizni balog'atga yetgungacha namozga buyuring. Agar balog'atga yetgandan keyin osiylik qilsa, ya'ni gapingizga kelmasa, qattiqroq turing, uring degan ma'noda hadislari keladi. Shundan kelib chiqadiki, ayniqsa yosh bolalarimizda hali halol haromni tanishlik, foyda ziyonni, ilm nima, ma'rifat nima degan ma'noda tushuncha yo'qligidan kerak bo'lsa ozroq qo'rqitib, ozroq me'yori bilan albatta qattiqroq turishlik kerak bo'ladi. Imom G'azoliyning bir gaplari bor. Otalar ikki xil bo'ladi dedilar. Ba'zi bir otalar shunday otalar borki, farzandni xato qilgandan keyin farzandi bir katta bir shum ishni boshlab qo'ygandan keyin unga tushuntiradi, uradi, so'kadi, ya'ni tarbiyalaydi. Va ba'zi yana bir xil otalar bor dedilar. Ana shu farzandni hal xato qilmasdan, bir katta bir noqulay, nobob ishni qilmasdan oldin tushuntirib, shu narsaning oldini olib, oldindan tarbiya beradi. Demak, biz otalar ota sifatida mana shu ikkinchi tarafni tanlashimiz kerak. Ya'ni farzandimiz bir xato qilib, nobob ishni qilib qo'yib, bir kulfat holatga kirganda emas. Ana shundan ham oldin biz tarbiyani ilmda, ma'rifatda berib qolishimiz kerak. Natijada farzandimiz noqulay holatga tushib qolmasligi kerak, bir kulfatga tushib qolmasligi kerak, boshi berk ko'chaga kirib qolmasligi kerak. Demak, biz otalar ota sifatida va onalar ham farzandiga ta'lim berishlikda yaxshi yo'llik bilan, chiroylik so'zlar bilan qalbga kirib borish kerak. Eng ma'qul yo'li shu. Lekin bir oz quloqsizlik qilsa, qaysarlik qilsa, mohiyatini tushunmasa, ana unda o'sha bir oz turtishlik bilan, bir oz savolashlik bilan yengil bu yo'lni qilishimiz kerak. Lekin bizda hozir shunaqa holatlar bo'ladi, teskarisi. Ya'ni oldin uradi, so'kadi, bolani bezitadi, qalbidagi muhabbatni yo'qotadi, keyin foyda bo'lmagandan keyin tushuntiradi, yaxshi gapiradi. Yo'q, aslida tushuntirib, yaxshi gapirib, har qanday chorani qilgandan keyin ham bo'lmasa, ana shu yaxshi maqsadda, bolani tarbiya maqsadida, demak, ozroq qattiqqo'llik kerak. Payg'ambar alayhisalom davrlarida shunday bir voqea bo'lganki, ma'lumki shariatda zino qilganda yoki bo'lmasa o'g'irlik qilganda qo'lini kesiladi. Bu ham bosqichma-bosqich. Bir qabilani, obro'li qabilani qabila boshisi mana shunday holatga tushib qoldi. Qabila boshining qizi, ya'ni bir o'g'irlik qildi, qo'lini kesish kerak. Ya'ni hukmni buzdi, xato qildi, jinoyat qildi. Qur'on bo'yicha unga chora ko'rish kerak. Rasulullohning oldilari kelishdiki, Rasululloh sizga rahm qiling, bu palonchining qizi. Bir katta bir odamni qizi. Shunga bir boshqa yengilroq jazo qo'llang. Shunda Rasululloh g'azabda aytdilarki, Allohga qasamki, agar buni mani qizim Fatima qilganda ham, men bu jazoni, bu qarorni o'zgartirmasdim. Demak, bilishimiz kerak ekanki, jazolarni, tartiblarni, qonunlarni ushlashda, amalga oshirishda qattiqqo'llik vaqti bilan, soati bilan kerak ekan. Aynan farzandni toatga bo'lgan, ilmga bo'lgan munosabatlarda ham
bosqichi bilan, vaqti bilan qattiqqo'llik va qattiqqo'llikni ham ba'zi bir yuqori darajalari so'kishlik, urishlik vaqti-vaqti bilan albatta kerak. Ayniqsa yosh bolalarda voya aytganimizdek halol haromni, jannat dozaxni bilishlik yo'q. Ularda faqat o'yinga, faqat shu bir vaqt o'tkazishlikka bo'lgan qiziqish bor. Bu narsalarni mana shu narsa bilan qattiqqo'llik bilan, urush bilan so'ndirish kerak. Qalbidagi o'sha o'yinga bo'lgan har xil hozirgi paytda juda ham telefonlardan, internetlardan berilib qolishlik, o'zi o'sha o'ynayotgan narsasini nimaligini bilmaydi, mohiyatini bilmaydi, foyda ziyonini bilmaydi. Kerak bo'lsa o'ynayotgan o'yinining nomini, tarjimasi nimaligini bilmaydi. Lekin kirishib ketib qolgan. Qarang, suhbatimiz juda ham chiroyli ketyapti. Lekin bizni kuzatib turgan tomoshabinlarga bir narsani eslatib qo'yaylik. Demak, azizlar, shanba kuni 18:00 da Jonli efirda farzand tarbiyasi bo'yicha target xususiy maktabida arab tilidan dars beradigan Otabek akamiz bilan jonli suhbat bo'ladi. Barcha savollaringizni jonli efirda berishingiz mumkin bo'ladi azizlar. Demak, o'ylaymanki, Otabek akam bilan farzand tarbiyasidagi bo'lgan suhbatimiz siz ota-onalarga juda ham asqotadi degan umiddamiz. Barchalaringizni jonli efirda kutib qolamiz azizlar. Sog' bo'linglar.